ezgu ish va amal insonni doimo saodatga boshlaydi. Fidoilikning sabog'i esa hamisha dillarga yaxshilik urug'ini sochishga undaydi. Bilim va odob-axloq, talabchanlik sirlarini o'z mehnati bilan shogirdlari ongiga singdirish esa ana shunday bebaho fazilatlardan biridir. Bu borada iqtidorli yoshlarni tarbiyalash, ularning hayot yo'llarini topib olishlarida xizmat qilayotgan ustozlarning mashaqqatli mehnatlari alohida tahsinga loyiq. Ana shunday tajribali olim, Andijon Davlat Universiteti fizika kafedrasi professori, texnika fanlari doktori Rahimjon Aliyevning bu boradagi serqirra faoliyati barchaga ibratdir. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish muammosi qanday paydo bo'ldi? Avvalo shunga to'xtalsak, bir tomondan an'anaviy energiya manbalari yer sharimiz, yer osti qazilma boyliklari hisobida bu gaz, neft, boshqa yoqilg'ilar, ko'mir, ularni zaxirasi tugab bormoqda bir tomondan. Ikkinchi tomondan katta muammo ana shu yer osti qazilma boyliklarini yoqish natijasida atmosferaga karbonat angidrid ko'plab ajrab chiqadi. Bu karbonat angidrid bu atmosferani ifloslantirib, parnik effektiga olib keladi. Global isish degan muammo eshitgan bo'lsanglar kerak. Global ekologik muammo degan narsa shundan kelib chiqadi. Bu demak, yer atmosferasidagi haroratni o'zgarishiga olib kelyaptida, turli xil mana bu ob-havolarni, kutilmagan ob-havolarni noanani qanaqa deydi, bir shunaqangi holatlar kuzatilyapti. Butun yer sharida anomal holatlar kuzatilyapti. Shuning uchun oldinga butun insoniyat oldida katta vazifa turibdi. Bir tomondan yangi energiya zaxiralarini yaratish, ikkinchidan atmosferani sog'lomlashtirish yoki atrof muhitni sofligini ta'minlash. Buning uchun demak, qazilma boyliklarni yoqilish jarayonini kamaytirish kerak ilojini boricha. Shuning uchun butun davlatlarda issiqlik elektr stantsiyalarini kamaytirishga yo'naltirilgan faoliyat olib boryapti. Ikkinchi tomondan qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirishga yo'naltirilgan tadqiqotlar ko'payapti. 40 yildan ziyod umrini ta'lim sohasiga bag'ishlab kelayotgan tajribali olim ta'limga innovatsion g'oyalarni olib kirib, ko'plab yangiliklar yaratgan ustozlardan biridir. Oldin g'arb davlatlari ilg'or bo'lar edi, Yevropa davlatlari, Amerika Qo'shma Shtatlari eng oldinda borar edi. So'nggi deyarli 10-15 yil ichida Osiyo davlatlari ilg'orlikni o'z qo'liga oldi mana. Xitoy, Janubiy Koreya, Singapur, Malayziya bu tomonlarda mana shu quyosh elementlarini foydalanish koeffitsientini oshirish, tan narxini tushirish bo'yicha tadqiqotlar hozir juda ildam bo'lib ketdi. Shuning uchun biz boshladikki, dastlab shogirdlarimizni o'sha Xitoyga tajriba almashtirishga yubordik, ilmiy tadqiqot institutlariga. Tushgungacha 4 ta shogirdimiz borib, 3 tasi 1 yildan stajirovka qilib, o'sha yerda tajriba almashib, mana shu yo'nalishda tadqiqotlarni o'rganib keldi. Va 4-tasi endi ana pandemiyadan oldin borgan edi, u 1.5 yilda qaytib keldi. Bu degan so'z Xitoydagi eng faol tadqiqot metodlarini ana shu yerda qo'llanilayotgan materiallarni o'rganishga harakat qildik. Olim shu paytgacha o'zining ilmiy ma'ruzalari bilan Fransiya, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Italiya, Shvetsiya, Bolgariya, Janubiy Koreya, Xitoy, Rossiya, Litva va Ukraina kabi davlatlardagi ilmiy anjumanlarda faol ishtirok etib keladi. Rahimjon Aliyev mana shu boshqalardan farqli o'laroq mana shu yerda o'qib, mana shu yerda ta'lim olib, butun qilayotgan ishlarini o'zining yurtiga, o'zini o'qigan joyiga bag'ishladi. Bu katta yutuq, chunki buni ma'narda ish qilishi bu yoshlarga ibrat bo'ladi, orqasidan shogirdlar ergashadi.
Doğru, eğer de bu tezde yine fark doktoru bulamayan, kattı yuttuklar ki, bunu onları gelişemem dese, paytaxtka, yok, onu sitelerge hem getirip, baş işler tezde gelişmeyin. Lekin dayımcan, bana şu özünü yurttu da, özünü Kadırdan'ın Ali Oku yurttu da, işlep, başına bunu onları gelişti. Şimdi bulardı bana şu kıyan işleri, ahirgi payette kılıyakken işleri, hükümetimizin şu günkü siyasetine dolacak muammalarına bağışlanıyor. Yani energetik muammaları, elektronik halatlarına bağışlanıyor. Bu bana ahirgi payetlerde işte prezidentimizin bana 50-32. Kararı çıkan 21. yılda bunda fizikanı rivojlantirish bo'yicha katta tadbirlar belgilangan. Shu tadbirlar ichida biz Andijon davlat universitetida yarim o'tkazgichlar laboratoriyasini ochish haqida ham punkt bor edi. Mana shu punktni birgalikda ekalamiz harakat qilib yurib, mana shu yerda chiroyli laboratoriya ochdik, yarim o'tkazgichlar laboratoriyasini. Keyin qayta tiklanuvchi energiya degan yo'nalish bo'yicha mutaxassislik ochib berdi. Mana hozir magistrlar tayinlanib, bu bunu dasturunu xalqaro miqyosda mana shu Erasmus loyihasi doirasida qildiki, bu dasturdan bütün O'zbekiston hamda boshqa Bulgariya, Italiya kabi davlatlardagi o'qitishda ham mana shu dasturdan foydalanyapti Rayimjon Aliyev degan dasturdan. Ustoz, mamlakatimizda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini, jumladan quyosh energiyasidan amalda foydalanishni rivojlantirish borasida xorijiy loyihalar koordinatori sifatida 300 ming AQSh dollaridan ziyod ilmiy texnik investitsiya kiritish orqali xalqaro andozalarga mos keladigan qayta tiklanuvchi energiya manbalari laboratoriyasini tashkil etgan. Rayimjon Akaliyevni 25 yildan beri bevosita yaxshi bilaman. Shu 99-yil yillarda biz ilmiy tadqiqot ishlarini endi boshlayotgan paytimizda 2000-yil yillarda Rayimjon aka Andijon davlat universitetining ilmiy ishlar bo'yicha prorektor lavozimida ishlayotgan edilar. Birinchi ilmiy safarga Toshkentga chiqish uchun hali safar yo'llanmasiga qo'l qo'ydirgani kirganimda birinchi tanishgan, uchrashgan kunim shu bo'lgan. Birinchi ko'rishdayoq qaysi yo'nalishda ilmiy ish olib borayotgani, mavzuyim, ustozlarim, Toshkentda muammo yo'qmi, bordi keldi masalalari, umuman har bitta arzimagan narsa bo'yicha ham hijjalab so'rab, o'zini yo'l-yo'riqlarini, maslahatlarini, tavsiyalarini bergan. Shu birinchi ko'rishimda birinchi prorektorni qabulga endi men yosh tadqiqotchi sifatida hayajonda bir qaltirab kirgan bo'lsam, u odamda hali menga nihoyatda do'stona qabul qilishi, kutib olishi, menga otalarcha, akalarcha maslahat berishi, ilm yo'liga qo'ygan qadamimizni kelajakda nimalarga erishish mumkinligi haqida bir maslahatlari u odam haqida birinchi uchrashuvda ham menga juda katta ijobiy fikr qoldirgan. Va albatta nomzodlik dissertatsiyamni himoya qilgunimga qadar juda ko'p ulardan maslahatlar olib, yo'l-yo'riqlar olib ishimni davom ettirdim. Undan keyin bevosita mana himoya qilib, o'qish ishga qaytib, bu yerda katta o'qituvchi, dotsent, kafedra mudiri lavozimlarida ishlayotganimda birgalikda hamkasb sifatida juda ko'p muloqotda bo'lib, juda ko'p ishlarni birga qildik. Rayim aka nafaqat universitet miqyosida, balki viloyat miqyosidagi juda katta viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan, o'zining ilmi bilan viloyatimizni xalqiga hayotiga bir yengillik kiritishga harakat qilayotgan olim sifatida bilaman. Nafaqat men, buni butun viloyatdan olgan. Shu ma'noda Rayimjon aka mana 20 yildan oshiqroq vaqtdan beri viloyatdagi ilmiy texnik kengashda rahbar sifatida faoliyat olib borib kelmoqda. Shu ilmiy texnik kengash faoliyati doirasida ham juda ko'p proyektlar, loyihalarni birgalikda amalga oshirganmiz. Bevosita viloyat hokimligida ishlayotgan jarayonimda butun olimlarni yig'ib, viloyat hokimi shu muhim ilm viloyatimizdagi ilm taraqqiyotini to'g'ri yo'lga solish yoki ilmda erishilgan yutuqlarni viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy hayotini taraqqiyotiga bir yo'naltirish ma'nosida ko'p yig'ilishlarda birga bo'lganmiz. Shunda Rahimjon aka haqiqatda shu
ilm doirasini muammosini viloyat hokimligi darajasida yechilishi kerak bo'lgan muammolarni rahbariga ko'ndalang qo'ya olgan masalani va shuni bir ijobiy natijasiga erisha olgan jamoat arbobi sifatida ham bilaman. Olim tashabbusi va maslahatlariga ko'ra, bugungi kunda 6 ta ixtiro, 1 ta ilmiy ishlanmaga xorijiy rasmiy patentlar olingan. 17 ta ilmiy maqolalar xalqaro jurnallarda nashr etilgan. Rahimjon Aliyev talabalar o'rtasida juda katta hurmat qozongan. Agar har bir talaba deyarli har bir talaba domlani juda ham hurmat qilishadi degan desam, mubolag'aga yo'l qo'ymagan bo'laman. Chunki domlani ma'ruzalari talabalarga munosabati havas qiladigan darajada. Ham qattiqqo'llik bor, ham mehribonlik bor. Qarang, qattiqqo'llik bilan mehribonlikni uyg'unlashish bu talaba uchun koni foyda. Bu qattiqqo'llikda talabani o'qisin deydi. Ilmni puxta egallasin deydi. Iste'dodli talabalarni top olishni biladi. Sezadi. Ichki sezgi bor. Endi domla o'zi shunaqa ilmli bo'lganligi uchun ilmli odamlarni juda hurmat qiladi. Domlani shu ilmli odamlar ichida juda ham do'stlari bisyor, tanishlari bisyor. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tkim kelayki, agar universitet bo'yicha ham deb aytsam bo'ladi. Universitet professor o'qituvchilarining ichida juda ko'p marta eng ko'p ilmiy safarlarda bo'lgan va ularda simpozimlarda, konferensiyalarda ko'p qatnashgan olim bu Alimjon Rahimjon aka Ali bo'ladi. Rahimjon domla Amerikaga borgan. Yevropaning juda ko'p davlatlariga. O'sha Fransiyaga, Germaniyaga, mana o'tgan yil Shvetsiyaga borib keldi. Turkiyaga, mana Osiyo mamlakatlariga, Xitoyga, Koreyaga. Chunki Rahimjon Aliyev ruscha grammatni inglizchaga grammatni bemalol talabalarga ingliz tilidan dars beradi. Rahimjon Aliyevning ilmiy faoliyati davomida 2 ta monografiya, 300 ta ilmiy maqolalari, 12 ta ratsionalizatorlik takliflari hamda 22 ta dars ishlanmalari va 6 ta o'quv qo'llanmalari amaliyotga tatbiq etilgan. 43 ta ilmiy innovatsion ishlanmalariga esa patentlar olgan. Andijon qishloq xo'jaligi agrotexnologiyalar institutida shogirdlarimiz ishlaydi. Faqat ular quyosh energiyasi emas, kichik mikrogeslar yordamida, demak, u ham qayta ishlanuvchi energiya manbai hisoblanadi. Bizda O'zbekistonda, ayniqsa vodiyda, Andijon viloyatida ana shunaqangi potensialimiz ko'p. Kichkina soylar, ariqlar, ana shulardagi suv oqimidan foydalanib elektr energiyasi olishga yo'naltirilgan tadqiqotlar va qishloq xo'jaligi institutida olib borilmoqda. Andijon mashinasozlik institutida energiya tejash yo'nalishida mana har xil elektron avtomatik tizimlarni foydalanish, energiya tejamkorlikka yo'naltirilgan tadqiqotlar olib borilmoqda. Texnika fanlari doktori professor Rahimjon Aliyevning tashabbusi bilan bugun universitetda ixtirochilik patentshunoslik faoliyati yo'lga qo'yilib, 50 dan ziyod yangi ishlanmalar patentlandi va 9 nafar talaba patentlarini olishga muvaffaq bo'lishdi. Men Toshkent davlat texnika universitetining doktoranturasidan bu yerga Andijon davlat universitetiga jo'natilganman, kelganman. Chunki bu yerda ustozimiz Ali Ibrohimjon tomonidan tashkil qilingan bu laboratoriyada juda ham noyob qurilmalar, o'lchov asboblari Amerika, Germaniya kabi xorijlardan davlatlardan olib kelingan. Va bu priborlar O'zbekistonda yagona sexim bo'ladi. Ilmiy tadqiqot olib borishning juda ham katta imkoniyatlarini ustozimiz yaratgan. Bu albatta uzoq yillik mashaqqatli mehnatlari evaziga tashkil qilingan juda katta maktab. Mening ilmiy ishlarim nomzod dissertatsiyamda ustozimiz bilan birga gidroenergetika sohasida yangi ixtirolar qilganmiz, reaktiv turbinalar yaratganmiz, boshqalarimiz. Endi hozirgi vaqtda quyosh va reaktiv gidroturbina asosidagi kontrrotorli gibrid sistemalar ustida ish olib, tadqiqot olib boryapmiz. Ushbu ishimizda quyosh elementlari bilan bog'liq bo'lgan juda ko'plab o'lchov tadqiqotlar olib borish kerak bo'ladi, shuning uchun shu yerda ustoz bilan ilmiy ishlarni olib boryapmiz.
Bevosita olimning sa'y-harakatlari natijasida 2018-2019 yillarda fizika sohasida magistratura va doktorantura yo'nalishlari tashkil etilib, qayta tiklanuvchi energiya manbalari va barqaror atrof-muhit fizikasi bo'yicha yuqori malakali kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Barchamizga ma'lumki, yurtimizda aholini elektr energiya bo'lgan ehtiyoji kundan-kunga ortib bormoqda. Ushbu masalani yechimini qilish uchun yurtimizda, demak, respublikamiz prezidenti tomonidan bir qancha farmon, qarorlar va hattoki qonunlar ham qabul qilindi. Ustozim texnika fanlar doktori professor Aliyev Rahimjon rahbarligida mono va polikristal kremniy asosidagi PN strukturalarining fotoelektrik xarakteristikalariga haroratning ta'siri mavzusida PhD dissertatsiyasini himoya qildim. Ilmiy ishimizning asosiy vazifasi shundan iboratki, barchamizga ma'lumki, quyosh panelini sirti qiziganda uning kuchlanishi tushib boradi. Shu kuchlanishini tushib borishini oldini olish uchun uni sovutish yo'llarini qidirganmiz va unga munosib yechim topganmiz. Rahimjon Aliyev ilmiy rahbarligi va maslahatchiligida qisqa davr ichida respublikamiz uchun istiqbolli bo'lgan sohada 20 nafar magistr, 6 nafar falsafa doktori va 1 nafar fan doktori tayyorlangan. Ustozim Rahimjon Aliyev rahbarligida takomillashgan quyosh kollektorlari mavzusi bo'yicha ilmiy ish olib bormoqdaman hozirgi kunda. Va bu ilmiy ishdan asosiy ko'zlangan maqsad bugungi kunda global muammolardan biri energiya muammosini ozgina miqdorda bo'lsa-da yechimini topishga yo'naltirilgan. Chunki quyosh kollektorlari hech qanaqa elektr energiyasiz, tabiiy gazsiz ekologik energiya hisobiga suvni isitishga mo'ljallangan qurilma hisoblanadi. Hozirgi kunda bu qurilmani biz takomillashtirish uchun ikkita quvur orasiga nur qaytargich qo'ymoqdamiz va bu orqali biz nazariy hisob kitoblarga ko'ra 32-33% energiya miqdorini tejayotgan bo'lsak, amaliyda bu natija 23-24%gacha chiqqanini o'zimiz amaliy natijalar olib ko'rdik. Quyosh kollektoriga oid bo'lgan barcha tajribalarni Andijon davlat universitetidagi o'zimizni qayta tiklanuvchi energiya manbalari laboratoriyasida va universitet hududidagi tegishli oshxonada biz tajribalarni o'tkazib bormoqdamiz va universitet oshxonasi uchun to'liq issiq suvni aynan shu quyosh kollektorlari orqali yetkazib bermoqdamiz. Hozirgi kunda quyosh kollektorlarida o'tkazilgan natijalarda yaxshi natijalar qayd etildi. Olim 2016 yildan Andijon davlat universitetining xalqaro aloqalar borasidagi faoliyatini yuqori darajaga ko'tarilishiga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Shuningdek, Janubiy Koreyaning Koisa, Yevropa ittifoqining Tempus va Erasmus Plus fondlarining dasturi asosida ilmiy va ta'limiy loyihalar bajarilishiga erishilgan. Bugun Domlaning shogirdlari orasida 2 nafar prezident stipendiyasi sohibi, 30 dan ziyod talabalar esa turli davlat stipendiyalari sohibi bo'lishgan. Hozirgi kunda mamlakatimiz bo'ylab energiya barqarorligiga erishish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Energiya samaradorligiga erishish, yuqori tejamkor, energiya tejamkor texnologiyani yaratish, qayta ishlanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish bo'yicha juda ko'p ilmiy ishlar amalga oshirilmoqda. Andijon davlat universiteti umumiy fizika kafedrasi professori Rahimjon Aliyev domla tomonidan tashkil etilgan ResLab laboratoriyamizda barcha doktorant, tayanch doktorant, magistr talabalari tomonidan deyarli barcha turdagi qayta ishlanuvchi energiya manbalarini tadqiq qilish ustida izchil ishlar amalga oshirilmoqda. Tayanch doktorant sifatida men ham bu yerda elektr energiyasi iste'moli va qayta ishlanuvchi energiya manbalaridan hosil bo'layotgan quvvatlar haqidagi ma'lumotlarni qayta ishlashda sun'iy intellekt algoritmlarini qo'llash ustida ilmiy ish olib bormoqdaman. Maqsadimiz elektr energiyasi iste'moli va qayta ishlanuvchi energiya manbalaridan hosil bo'layotgan o'zgaruvchan quvvatlarni aniq bashorat qilish orqali ularni o'zaro mos va barqaror ishlashiga erishish. Bugungi kunga kelib yaxshi natijalarga erishdik. Energiya iste'molini taxmin qilishda Andijon viloyati hududi misolida hozirgi kunda 98%dan yuqoriroq aniqlikda bashorat qilishga erishdik. Ta'lim olish, bilim olish zarur ekanligini
Allah rahmat qilgan bo'lsin, ota-onalarimiz qo'ygan. Sen o'qigin balam, sen o'qishing kerak. Bilimli bo'lishing kerak degandi, miyamizga singdirgan. Maktabda ta'lim olganimizda men hozirgacha faxrlanib eslayman, ustozlarimiz ko'pchiligi rahmatli bo'lib ketishdi. Ana shu paytdagi o'qituvchilarimiz matematika, fizika fanidan dars bergan o'qituvchilarimiz meni nazarimda buyuk odamlar edi-da. Shunaqa o'qituvchilikda ana shunda juda katta ishtiyoq bilan intilganmiz. Shunaqangi o'qituvchi bo'lsak, shunaqa bilimli matematik bo'lsak, shunaqangi bilimli fizik bo'lsak, xuddi shunaqa bilimli geograf bo'lsak deb ana shu paytda niyat qilardik. Bu borada bevosita fizikaga qiziqishimiz endi ana shu bizga fizikadan dars bergan Lutfulla aka Davutov degan domlamiz rahmatli bo'lib ketgan. Endi matematik domlalarimiz Olimov Omonboy aka, Mamadaliyev Noman aka, Abdullayev Ibrohim aka degan domlalarimiz. Undan tashqari men albatta aytib o'tishim kerak deb o'ylayman. O'zbek tili va adabiyotidan dars bergan mana Xolmatov Muhammadjon aka domlalarimiz. Ular ustozlarimiz haqiqiy o'zini fanini fidoilar edi-da. Masalan, ana shularni hech aytgan gaplari esimizdan chiqmaydi-da. Masalan, men fizika, matematika tushundingiz, baribir shu sohani odamimiz, lekin o'zbek tili va adabiyoti bo'yicha ana shu paytda badiiy adabiyot o'qish zarur ekanligini o'sha miyamizga singdirganda o'sha ustozlarimiz. Oddiy mana bitta qoida bilib qo'yinglar o'quvchilar, badiiy adabiyot har qanday roman 2 marta o'qiladi odam tomonidan. 1 marta o'qib tushuniladi. 2 marta oradan ma'lum bir vaqt o'tkazib, to'la mazmunni singdirish uchun yana 1 marta o'qiladi degan gaplar meni yodimda qolgan edi. Nimaga bunaqa derkin desam, endi hozir ko'ryapmiz mana. Ayrim aytamanki, ayrim mana Amir Temur haqida kitobni 2 marta o'qib chiqdim. Ayrim sahifalardagi juda zo'r narsalarni hattoki nusxa olib qo'ydim. Chunki hali aytib berib kimlargadir yetkazishim kerak debdi. Shunaqangi zo'r narsalarda. Olim texnika sohasida faoliyat yuritishiga qaramay, adabiyotni, ijodni sevadi. Kitob o'qishni hech qachon kanda qilmaydi. Kitobxonlikni oilada targ'ib qilish uchun dastlab ota-onaning o'zi ibrat bo'lishi kerak deydi va bu talabni amalda maromiga yetkazib bajaradi. Ya'ni farzandlaridan, shogirdlaridan ham kitob o'qishni talab qiladi. O'qigan kitoblardan endi Amir Temur haqidagi oxirgi o'qigan kitobim to'g'risida alohida aytib o'tmoqchiman. Mana shu fransuz olimi yozuvchisi Marsel Brionni Amir Temurni nomidan yozgan tarixiy romani o'zbek tiliga tarjima qilindi-da 2023 yilda. Ana shu kitobni o'qib juda katta ta'sirlandim va juda ko'p ma'naviy oziqa oldim. Va kimni ko'rsam tavsiya qilyapman buni o'qishni. Chunki mana biz maktabda o'qidik, institutda o'qidik, keyin mana pedagoglik faoliyat bilan ishlab kelyapmiz. Amir Temur haqidagi bunaqangi yangiliklarni hech qachon eshitmagan edim. Ehtimol siz uchun ham yangilik bo'lar. Chunki shunchalik mashhur harbiy sarkarda bo'lish bilan bir qatorda Amir Temur juda kuchli diniy olim bo'lgan ekan. Albatta yoshligidan ana shunday tarbiyalangan, ota-onalari tomonidan tegishli ustozlarga berilgan, 6 yoshida arab tilini bilgan. Qur'onni 6 yoshidan yodlagan. Uni Qur'onni oldidan oxirigacha ham qarab ham ana shu 114 ta surani va oxiridan boshiga qarab ham yoddan o'qib berish qobiliyatiga ega bo'lgan. Va ana shu qobiliyati, ilmi o'sha buyuk sarkarda bo'lishida katta rol o'ynagan. Chunki qaysi davlatda borib ularni mag'lub qilishdan oldin ana shu diniy olimlar bilan muloqotga kirishga harakat qilgan. Bu yerdagi podshohlarni diniy ilmga ega ekanligini, odamlar insonparvarligini o'rgangan va albatta tinchlik yo'li bilan masalalarni hal qilishga harakat qilgan. Demak, bunday ma'naviy oziqani albatta faqat kitobdan olish mumkin. Endi shu kitobni o'qish bilan bir davrda ana shu Amir Temur davridagi butun mana O'rta Osiyo, Janubiy Osiyo, Yevropa davlatlaridagi
o'sha paytda yashagan millatlar, ularning urf-odatlari, ulardagi harbiylarni tayyorlanishi, ana shu xalqlarni jangovarligi yoki boshqa milliy xususiyatlari, mentalitetlari ham ana shu kitobda chiroyli bayon qilingan. Bugun xorijiy tillarni o'rganish zamon talabidir. Qaysi fan yoki yo'nalishni tanlashdan qat'iy nazar, baribir xorijiy tilni o'rganish shart va zarur. Ustoz yoniga kelgan ilmga layoqati bor har bir talabadan tortib tadqiqotchigacha suhbatlashar ekan, dastavval shu masalani ko'taradi. Hozir mana tilni o'rgan desang, rus tili yoki ingliz tili yoki nemis tili o'rgan desang, repetitorga boraman deydi. Yoshlarimiz ham mayli repetitorga borsin, u ham bitta yaxshi usul, zamonaviy usul. Lekin bilasizmi, biz yoshligimizda biz ham qishloqda, shu Andijon viloyatida, Izboskan tumanida bitta qishloqdagi maktabda o'qiganmiz. Rus tili odatdagidek o'qitilgan, lekin rus tiliga qiziqqanimiz uchun mana pedagogika institutiga birinchi kursga o'qishga kirganimizdan boshlab bizga o'qituvchilarimiz to'g'ri maslahat berdi-da. To'g'ri maslahat berib, rus tilini o'rganish uchun rus tilidagi gazeta jurnallarda o'qinglar. Rus tilidagi adabiyotlarda o'qinglar degan maslahatni men qattiq ushaganman. Ana shu paytda rus tilini gazetalarda o'qib o'rganish bilan birgalikda ana shu paytda ham bor edi mana Pravda gazetamiz, O'zbekiston Narodnoye slovo, bu yerda xalq so'zi Narodnoye slovo bir xil maqola chiqadi-ku, to'g'rimi? Ham atrofdagi bo'layotgan siyosiy, ijtimoiy voqealikni o'rganasan, ham uni o'zbekchasi, ham ruschasi. Xuddi ana shunday rus tilini o'rganishda men uchun ana shu rus tilidagi adabiyotlar, men jahon klassik adabiyotini rus tilida o'qishni boshlaganman. Shu juda katta yordam bergan deb o'ylayman. Ustoz bugun ibratli oila boshlig'i. Farzandlari ham padarining izidan yurib ilm yo'lini tutishganidan, oiladagi muhit sabab hayotda o'z o'rinlarini topib olishganidan faxrlanishadi. Va bu faxr iftixorning ortida albatta tinimsiz mehnat va izlanishlarning samarasi turganligini ta'kidlashadi. Men dadam haqida gapirganimda, dadamning nomi bilan mening nomi birgalikda qo'llanilganda shunday faxr hissini tuyamanki, bu his shunday ulug' insonni farzandi bo'lganimdan g'urur va faxr tuyg'usi menda his qilinadi. Dadajonimni bolaligimizda bizga bergan ilmi, odob-axloqi hozirgi mavqeyimizga erishishimizda juda katta ta'sir etgan. Bevosita bolalik davrimizni eslaganimizda dadamni doimiy xorijiy safarlarda bo'lishi, uyda ham doimiy xorijiy tillarni o'rganishi bizga juda katta ta'sir qilgan, ilmga bo'lgan qiziqishimizni orttirgan. Biz oilada 3 nafar farzand bo'lsak, 3 farzandimiz ham ilmga bo'lgan qiziqish va odob-axloqni yuqori darajada yuksalishi bilan tarbiya bo'lganmiz. Bu an'ana hozirda ham davom etib kelmoqda. Bizni farzandlarimizda ham bu an'ana davom etyapti. Dadam bolaligimizda qattiq qo'l va talabchan inson bo'lganlar. Mana vaqtlar kelib, bu talabchanlik va qattiq qo'llik o'z mevasini ko'rsatdi. Hozirda men ham dadajonimni izidan borib, fizika matematika fanlari bo'yicha falsafa doktori, dotsent unvoniga ega bo'ldim. Hozirda Andijon davlat universitetining matematika kafedrasi dotsent lavozimida ish yuritib kelyapman. Ukalarim ham shu bilimda orqasidan, tinimsiz mehnatlarini orqasidan mas'uliyatli lavozimlarda faoliyat ko'rsatishyapti. Ilmiy kadrlar tayyorlash sohasi biz O'zbekiston uchun bugungi kunda juda katta dolzarb masalada. Mana ayniqsa yurtboshimizning tashabbusi bilan O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalari soni ko'paydi. Har bir oliy ta'lim muassasasiga u davlat muassasasi bo'ladimi, xususiy bo'ladimi, farqi yo'q. Ularga ilmiy salohiyati kadrlar kerak. Afsuski bugungi kunda bu ana shu ilmiy salohiyatni foizi respublika bo'yicha juda past. Shuning uchun bu kadrlarni demak, ilmiy salohiyatli kadrlar bilan ta'minlash juda dolzarb masala. Endi faqatgina qo'liga falsafa doktori degan diplom berib qo'yish bu uzoqqa bormaydi-da.
Bunaqan kadrlarimiz to'g'ri, ilmiy salohiyatli kadrlar qatoriga o'tadi. Lekin haqiqiy ilmiy darajali, ilmiy salohiyatli mana yurtboshimiz, hukumatimiz bekarga talab qilmayapti. Bizga raqobatbardosh kadrlar kerak deyapti. Har qanday davlat olimlari bilan teng-teng gaplashadigan kadrlar kerak deyapti. Men hozir yoshlarimizni tayyorlashda asosiy shu vazifani qo'yganman. Shuning uchun ham ko'proq xorijiy davlatlar bilan aloqalarni kuchaytirishga harakat qilyapmiz. Xorijdagi konferensiyalarga qatnashish, ilmiy stajirovkalarga yuborish. Mana bitta magistr talabamiz Vengriyaga ketyapti yozgi maktabga. Yevropadagi tengdoshlar bilan tadqiqot bajarib keladi. So'nggi 2 yilda, 3 yilda 2 marta loyiha berdik Xitoy bilan. Xitoydagi Pekindagi texnologiya instituti bilan. Hozircha uni yuta olmadik, chunki xalqaro tanlov ketyapti-da. Agar yutganimizda yana yoshlarimiz borib Xitoyda tadqiqot qilib kelardi. Bu degan so'z darajasi yanada ko'tarilardi. Hozir endi pandemiya o'tdi, Xitoy ochildi, baribir bu maqsadda to'xtaganimiz yo'q. Xuddi shuningdek Belarusiya bilan, Belarusiyadagi Vitebsk shahridagi texnik akustika instituti bilan yangi loyiha topshirganmiz. Bu ijobiy o'tgan, lekin oxiriga yetib hali moliyalashtirish boshlanmadi. Moliyalashtirish boshlansa, yoshlarimizni Belarusiyaga yubormoqchiman. Zamon talabiga mos, raqobatbardosh mutaxassis kadrlarni yetishtirib chiqarishda yangilikka intiluvchan, tashabbuskor olimning uzoq yillik mehnatlari e'tiborga olinadi. Domla 2023 yil oliy ta'lim a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi.